Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun sizlar bilan biz Scratch dasturlash muhiti bilan tanishamiz. Aziz o'quvchi, endi siz bilan biz Scratch dasturlash muhitini o'rganishni boshlaymiz. Demak, samimiyat bilan ta'kidlashimiz mumkinki, mazkur dasturlash muhiti yordamida siz o'z animatsion va interfaol loyihalaringizni amalga oshirish va multfilmlaringizni yaratish imkoniga ega bo'lasiz. Scratch dasturlash tili bu oddiy til emas. Bu orqali biz ba'zi bir dasturlar yozgan holda ashy sprite ni harakatlantirishimiz, multfilm yoki o'yin yaratishimiz mumkin. Bu Scratch dasturlash muhitiga Lego konstruktorlik dasturi asos qilib olingan. Shu boisdan ham uning davomchisi hisoblanadi. Scratch dasturlash muhiti ham Lego konstruktor kabi dasturning kodi rangli bloklardan hosil qilinadi. Va ularni yig'ilgan holda Scratch sprite'lar, ya'ni sprite'lar harakatlantiriladi. Mar Reznik nomli odam dasturlash haqida bir so'z aytgan. O'qish va yozish savodxonligi kabi yuqori darajada bo'lishi kerak. Dasturlashni bilgan odam ko'p fanlarni bilishi shart. Scratch dasturiga kim asos solgan? Bu biz Massachusetts universiteti professori Michel Reznik va Alan Kay boshchiligida yaratilgan bo'lib, ular hozirgi ta'limga yo'naltirilgan grafik interfeys dasturlash muhiti sifatida o'rganiladi. Bu Scratch dasturi bizda hozirgi yangi darsimiz hisoblanadi. Keyingi darslarimizda Scratch haqida ko'proq tushunchaga ega bo'lamiz.